Assalomu alaykum, assalomu alaykum, YouTube kanalimiz obunachilari. Mana keyingi zakazlarimiz to'rtta eshik putkazdik, xudo xohlasa. 3 ta bir qanat, bitta ikki qanat. Eshik romlari mana bu raspallarimiz putda, xudo xohlasa. Ko'rib turganinglardek. Juda ham chiroyli chiqdi. Kimga shunaqa eshiklar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar. Murojaat uchun telefon raqamlarimiz 90 545 87 64. Yana yozib qo'shib qo'yamiz. Ikkita nomerimiz bor. Bemalol telefon qila olasizlar. Pastda nomerlarni qoldiramiz. Mana bu yerda ham ikki qanotli eshigimiz bor mana. Mana high-tech fasonda. Oynalarni endi qo'yamiz. Olib borib o'rnatish hamma yo'q ichida, kvadrat 700 ming so'mdan. Ko'rib turganinglardek. Глянцевый laks ochganmiz, yiltillab turadi. Haqiqiy MDF eshik romlar. Mana garantiyasi 5 yilga, xudo xohlasa, inshaalloh. Mana yaxshi, zo'r xizmat qiladi. Bemalol buyurtma qila olasizlar. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor. Vodiy bo'ylab olib borib o'rnatish, установка si ichida bo'ladi. Kvadrat 700 ming so'mdan. Bemalol murojaat qila olasizlar. Yoqqan bo'lsa, bitta layk, подписка bosib qo'yamiz. Kanalimiz keyinroq tarqalishi uchun. Oldindan sizlarga kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.